Assalomu alaykum vatandaşlar. Mustaqillik yolda izlanish programmamizning 71 soniga hoş geldinglar. Bugun biz vaziyat va mulohaza degan temada doktor Mamtun Ala efendim bilan suhbat quramiz. Bizning Cumhuriyet Mamtun Ala efendim davomli bizniki bu vaziyat va mulohaza degan temamizga ishtirok qilib turdi. Davomli avar qilib turamiz. Bugünkisi bu temamızdaki hesapta ahırkısı oldu. Bundan keyin başka tema üstüde sözleşimiz. Aldıq söhbətimizin davam üstüde yanıla xalqaralıq vəziyyət üstüde toxtalımız. Bizde yerge 3 növbət, erge 3 növbət degan gap var. Bizden növbət qayt-qaytlab ötüp ketdi. Şundaqdımı uluq egam tirishqanga bir növbət fürsət berar deb ishonch bilan yashayapmiz. Ammo mesele shuki fursatni bilib yashayotgandik. Birdan-bir dushmanimiz bo'lgan Xitoy tajovuzchilarga yomon kun yetib kelganda biz yanala konu hamonga dasab Xitoydan insof tilab qurultay radio padyolarimizni, ziyoli piyolelarimizni ishga silib, tinchparvar insonligimizni bozorga silib, Xitoyga bosh urgan atalmış qahramonlarimizni boshda ko'tarib, Xitoyning shafoatiga tevinib yashayveramiz. Agar Xitoyda insof bo'lsa edi, o'zini mushu kunga ulashtirgan Amerikaga put atmas edi. Mana bugun Amerika Xitoyning tanavusini tartishga boshladi. Biz qanday qilamiz? Kim deganda biz mustaqillikka arziydigan insonlar deyishimiz kerak emasmi? Mushu yo'lda izchil kelayotgan hukumatimizning atrofiga o'yishimiz kerak emasmi? Endi fursat kelsa, bu dunyo qora yuz bo'lib ketamiz. Xeyr, kim deganda aqlimizni ishlatayli, Xitoyga aqlda yenglayvermayli. Tor va to'plardagi kichik bolnimi oldiy olmaydigan laqqa ergashmay, o'zimizning aqliga ergashaylik. Xo'sh, Mamtun Ala efendim, Facebook Uyg'urlarning eng ko'p ishlatilgan app. Ammo Xitoy bilan chunqur hamkorlik o'rnatgan Facebookda hech qanday sir va shaxsiyatning mavjud bo'lmaydiganligi reallik. Buningdan bizning chet eldagi barliq ishlarimiz Xitoyga ochiq deb hukm chiqarsak to'g'ri bo'lar. Assalomu alaykum Jurat efendim. 71 songa muvaffaqiyatli ulashtirganligingiz uchun ko'p rahmat. Ma'qul. Xo'sh, o'zra rahmatni qo'yib, naq gapga kelili. Facebook bizga chet eldagi bir xil mavhum vatan tuyg'usini bergan bir ijtimoiy media supsi edi. Uyg'urlar va boshqa Sharq Turkistonliklarning hammasi Facebookda kichik doiralar bo'yicha o'zimizning tilini ishlatib turib, vatanimiz haqida qizg'in bas-munozaralarni qilishgan, Xitoyni so'kadigan, tanqidlaydigan, ayblaydigan, bo'libmi irqiy qirg'inchilikdan keyin irqiy qirg'inchilik haqidagi uchurlarni boshqalar bilan hambahrlaydigan yomon muhim bir sahna edi. Ammo bu sahna yana Xitoy tarafidan kontrol qilingan boshqa nurg'un sahnalarga o'xshash bir sahna bo'lganligi borgan sari o'ttirg'i chiqyapti. Masalan, texibi bir hafta bo'ldi bo'lmadi, Amerikada Joe Hawley deydigan Missouri shtatidagi bir senator bor, Cumhuriyetçilik partiyasiniki. Uning yetakchiligida ayni vaqtda Facebook'ninki Global Public Policy Director deydigan, ya'ni Facebook'ninki yer shariy ommaviy siyosat boshqarmasiniki direktori Sarah Wayne Williams degan bir ayol ayni vaqtda shu ishlagan. Hozir bu haqda Careless People deydigan bir kitobni yozib chiqadi. Bu Careless kitob degani parvosiz kishilar. To'g'ri. Degan nimada ingliz bir kitobni chiqarib, Facebook'ninki jinoyatlarini, men jinoyat deyapman, bilib turib deyapman bu gapni, jinoyatlarini dunyoga ayon qildi. Bu jinoyatlar qaysi degan vaqtida Mark Zuckerberg Xitoy uni xotni Xitoy bo'lishini Mark Zuckerberg Xitoyning bozorga kirish uchun qilmagan. Ammo Sarah degan ayolning deyishicha, oxir bu Xitoy bilan yang ichida savdolashgan. Bu savdo nima degan vaqtida
Xitoyga o'zininki Facebook ishkining ochishini buzib, Hmm. qarshi yozilgan barliq asarlarni yoki yozmalarni tahrirlash, o'chirish, ta'qib qilish, ko'rilish sonini azaytish qatorliq mushundaq jinoyatkorona ishlarga yo'l qo'ygan. Buning badaliga Mark Zuckerberg qancha pul topdi? 18 milliard dollar pul topdi. Demak, Facebook va Facebookning qarmasidagi WhatsApp va Instagramning hammasi Xitoy tarafidan bir qo'lliq boshqariladigan bir ijtimoiy media supsi deyishga bo'ladi. Demak, Facebookdek o'zi Amerikada joylashgan bir shirkatningki ochqishni Xitoyning qo'liga berishi bu cho'chtarlik bir ahvol. Ammo Facebook bu yerda yolg'iz emas. Google qilyotidi. Tesla'mi qilyotidi. Microsoftmi qilyotidi. Apple'mi qilyotidi. Alma'mi qilyotidi. Demak, bu yerda birmi saq odam yo'q. Xitoy hammasining ko'krisini tutuqliq. Endi bir cho'ngroq keladi, Uyg'ur masalasidan ma'taf turib tursin. Bularningki maqsad nima degan vaqtda bir tarafdan yaqqal qarmoqqa bu kapitalizmniki tubki xarakteriga bor. Ya'ni kapitalizm kapitalni oshirishni ko'zlaydigan bir xil erkin bozor raqobatiga tayinlagan bir mexanizm. Yani bir ramka yoki bir iqtisodiy tuzilma. Kapitalningki tegi tektidan davlat olmaydi. Yani pulning davlati yo'q. Shuning uchun bu yer sharlashish to'lqini 80-90 yillarda 2000 yilga kelgan yuqori to'lqin ko'tarilgan vaqtida bu kapital dunyoning hamma yeriga eqib, dunyoning nerede bo'lsa pul topadigan bir holatni shakllandi. Bular o'ztirayotgan davlatning manfaatini setish, o'ztirayotgan davlatning qonuni xiloflik qilish, o'ztirayotgan davlatningki xalqlarning amonligiga xiyonat qilishdan bosh tortmay pul etdi. Facebook'ninki Uyg'urlar, hatta Uyg'urlar yoki Tibetliklar yoki boshqa Hong Kong, Tayvanliklarning emas, boshqa hammasininki nurg'unlagan uchurlari Xitoyning qo'lida. Hattoki Messenger'da yozishgan narsa Xitoyning qo'lida. Demak, bu biz uchun intayin qo'rqinchli bir signaldan derak berdi. Ya'ni dunyoda masalan, aqsa bir necha qadam ilib cho'ng bir rasmni ko'rmoqchi bo'lsak, demak, Amerikani vayron qilayotgani Xitoy emas, balki oldi bilan Xitoyga ishlayotgan, Xitoyning pulini deb Amerikaga osiylik qilayotgan yer sharivi korporatsiyalar. Bular hammasi yer sharivi korporatsiyalar. Esimizda bor, 2020-yillari Amerikadagi prezidentlikningki natijasi chiqib, Trump bu butunlay saxtlikqa to'lgan saylan bo'ldi, natijasi gumonliq e'tirof qilinmaydi degan vaqtida oldi bilan Facebook Trumpni o'zining supsidan qo'g'lab chiqardi. Aqsni Twitter agashdi, Instagram agashdi. Amerikada qudratli bir davlatning prezidentini mana mushu kooperatsiyalar qo'ng'i tepalidi. Sizlar biz kim? Bir prezidentning qo'ng'i tepalagan kooperatsiyaning oldida sizlar biz kim? Sizlar bizning qanchalik maxfiyatimiz setilmaydi, nima setilmasligi kerak? Bir prezident, eng kuchli bir prezident Amerika tarixidagi dunyoning oldida sharmasor qilindi. Mana bu Amerikaningki qanchalik darajada bu kooperatsiyaninki kontroliga chiqib qolganligi. Bu jinoyatlar hech qaysi surishtirilmaydi. Manbayotidi. Hozir ana qaysi kuni Twitter'da men bir narsa yozib qo'ydim. Kurt Walden deydigan 2001-yildagi 11-sentabr voqeasininki yolg'onligini, buning bir cho'ng bir istixborot o'yin ekanligini o'ttirib qo'ygan ayni vaqtdagi kongressning a'zosi, keyin kongressdan qo'rqitilib, qo'g'lab chiqarilgan yaqinda Tucker Carlson bilan nima qilindi-ku. Demak, nurg'un jihatlarda elib o'tgan vaqtida Amerikaning uchun bizningki intayin bu odamning degan gapimiz shu, hushyor bo'lishimiz kerak bo'lgani biz ishlatayotgan applarningki qanchalik darajadagi bexatarligi. Hozircha ko'plagan odamlar bir qadar bexatar deb qaraydigani Signal degan app. Asli Telegram'ga bor edi. Ammo Telegramning CEO'si ta hozirgacha o'ziningki ochqichini hech qaysi davlatga topshirmagan. O'tgan yil Fransiya tutildi,
3-4 kundan keyin qo'yib berildi. Shuning bilan bu ishlar tugadi. Oxirsida bir signal qoldi. Shunga gapim qaytib kelsam, hamda Amerika ehtimol bu masalalarga bo'lib hozirgi Trump hukumati bu masalaga qattiq jiddiy qarashi mumkin. Ya'ni bunda bo'lgan vaqtida bu kooperatsiyalarga bo'lib Xitoy bilan hamkorlashayotgan kooperatsiyalarga chek qo'yilmaydi ekan, Amerikaningki bexatarligiga ig'ir tahdid etadi. Buni Amerikaningki hozirgi hukumatini men his qila oladi deb o'ylayman. Biz his qilgan narsa bu narsalar albatta bu bundaq bir cho'ng bir hukumatning qo'lidan keladi deb o'ylayman. Mening jazotchi nimam tugadi. Javobim tugadi. Rahmat. Amaliyotda bir shaxsning shaxsiyati bo'lish va o'ziniki tanlash erkinligi bo'lish bu g'arb qimmat qarashiniki muhim bir qismi demokratiyasining. Ammo masalan siz deganingizdek hozirgidek vaziyatda har qanday bir appni tanlasangiz, u ashunda ishonchsiz chiqib qoladi. O chog'da sizning shaxsiyatingiz bo'lmaydi, hech erkinligingiz bo'lmaydi. Hamma narsa qarshi tarafning qo'lida bo'ldi degan gap. Bu haqiqatan qo'rqinchli bir ahvol ekan. Mushuningdan hamda biz o'zimizning ishlatayotgan applar ichida balkim signalni muhimroq o'rinda qo'yib ishlasak to'g'riligidek boshqalarga ancha ishinib ketmasak bo'ldi ekan. Ko'pdan ko'p rahmat. Hamda Amerikaning yuqori texnikalari Xitoy tarafdan uzluksiz o'g'irlanyotadi. Hatto cheklangan uzakmi Xitoylar har yo'l bilan uniga erisha oladiganligi o'tirdi oshkora. Bu qitim Amerika hukumati bularni to'sa olamdi. Xuddi oldin qitim bu cheklangan uzaklarning hammasi berib dipsekni yasalgan o'xshashlar. Bu qitim to'sa olamdi. Bu üzekler mahiyette kelgüsüdeki rakabetteki asaslık kozur bir texniklardan birisi. Hazırki bu texnikadaki en aldı turduğunu Tayvan'daki bir şirketi var, HCMC başta H'len başlanan bir nimsa dünyada bütün şu yerim ötküzgüçlük ve şu üzeklerin hemmisini teminleydi. Hem de hazır Amerikanınki to'sishi intayin strategik ahamiyatga ega. Bo'lmasa Xitoy bunda bir naslni o'zininki harbiy texnikasidan tortib, odatdagi avomning ishlatadigan texnikalargacha hozirgi kompyuterlardan tortib, boshqa elektronlik mashinalargacha hammasiga bunda bir o'zaklarni ishlatib, dunyoda texnikada oldin o'ringa o'tishga qattiq tirishadi. Buningda biz yana bir diqqat qiladigan nuqta, Xitoy hozir asta o'zininki uzak ishlab chiqarishdan iborat qobiliyatini oshirib, dunyodagi barliq uzak ishlab chiqarishni xuddi boshqa mallarni ishlab chiqargandek Xitoyni markaz qiladigan, Xitoy ta'minlaydigan shunday bir holatni barliqqa keltirish uchun butun kuchdan tirishayotdi. Ya'ni bunda qarasak, Amerikaninki uzakka qo'ygan cheklamalar oshgan sari Xitoyninki bunday uzaklarni o'zining ishlab chiqarish qobiliyatini oshirishga bo'lgan tirishchanligimi ishiyotgan gap. Demak, hozirgi vaziyatning o'zida kimninki bu uzak sanoatini kontrol qilishi, kelgusidagi eng o'tkir texnikalarninki kimning qo'lida bo'lishi va shu orqali dunyoga qanday ta'sir ko'rsatish qatorliqlarni belgilaydi. Buning ichidagi xuddi siz deb o'tib ketgandek eng o'tkir texnika sun'iy aql. Sun'iy aqlninki nurg'unlarga mana shunday uzaklar ishlatiladi. Bu uzaklar qancha taraqqiy qilgan bo'lsa, qancha inchiklasa, qobiliyat qancha ortsa, bularninki texnikaviy afzalligi shunchaki oshgan bo'ladi. Ham u davlatninki universal texnikaviy kuchimi mas qadamda oshgan bo'ldi. Buning uchun hozir Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi nurg'un raqobatlarning ichidagi eng muhim raqobat. Ya'ni bu mandatchilik batqa vaqtda texnikaninki qini deyishga bo'ladi bu uzaklarni. Mushninga markazlashadi demdi hozir. Amerikaninki bunda bir texnikaninki Xitoyning qo'liga tushib ketmasligiga oid bo'lgan qarorlari va boshqa siyosatlarni kuchayotadi hozir. Buni qilmay turib Amerika Xitoyninki yer sharidagi zo'magar bo'lishdan iborat bunda bir talva, bir xomxiyolni to'sanmaydi. Shuning uchun uzak buningda qarmoqqa oddiyda qilgan bilan, ammo uzak barliq buyuk texnikaviy binolarning hammasi ishlatadigan xishga o'xshaydi. Xish bo'lmay turib bino qurg'ulanmagandek, uzak bo'lmay turib bunda bir texnikaviy nimaga qudratga erishib olmaydi. Shuning uchun bu ikki davlat o'rtasidagi bu raqobat mana shu uzakka markazida. Hamda gapimni oxirgi bir narsani qisqartib o'tib ketsam, uzakni ishlab chiqaradigan Tayvanning shirkatininki ma'lum va bir qism mulojizalarga analiz qilgan vaqtda
Xitoyning aldirab Tayvanga hujum qilmasligining bir sababim shu deb qaraldiganlim bormi? Men buning qiziq ishim ketmayman. Ham bu shirkat hozir o'zininki zavodini Amerikaga yo'tkab necha milliard mablag' soladigan bo'ldi. Demak, Amerika Tayvanninki ash shirkatini o'zining Amerikaga ekilish orqali va o'zimi buningga g'oyat zo'r mablag' solish orqali o'zininki o'zak ishlab chiqarishdan tortib boshqalarga ta'minlashkichi bo'lgan barliq ta'minlash liniyasining hammani Amerika o'zi kontrol qilishga o'tyotdi. Ammo Xitoy buningda mustaqil bo'lishni izlayotdi. Ya'ni hech kimga beqinmasligida. Demak, bu oldimizdagi intayin zo'r raqobatninki bir tiz sezmasi bo'ldi. Bu ikki davlat buning uchun nurg'unlagan mablag'larni qiladi va nurg'unlagan vaqtda buni yaxshilash uchun g'oyat zo'r tirishchilikni ko'rsatdi. Buningsiz dunyoda hukmronlik qilish mumkin bo'lmaydi. So'zim tugadi. Rahmat. Oldin qatim Trump yangi xizmatga yangi o'zininki prezidentlik o'ltirgan vaqtda bir gapni qilgan. Bu Xitoyga o'zakka nima bir chek qo'ygan chog'da Prezident Trumpni sen buni chekni ilib etgan deb ayblaganda Trump men emas, Tayvanning Tayjidansi shuni Xitoyga shular yo'llab berdi degan bir gapni qildi. Tayjidan degan inglizcha TSMC deb TSMC shirkat ismi shu. Shirkatning ismi. Hamda undan keyin hozir hamda DeepSeek'ning ishi chiqqan chog'da bu nadan bordi bu cheklagan narsalar emasmi, bu qanday erishdi buningga deb tekshirsa Singapurdan, Tayvandan va boshqa davlatlardan borgani aniq bo'ldi. Demak, u qonun undaq cheklagan bilan bu yoqda yo'l yana ichilib turdi. Hamda yana bir qiziqiri, men necha vaqtdan diqqatim tortmabdi ekan. Mayli Nvidia'ning bo'lsin, Intel'ning bo'lsin, buning boshliqlari bu Xitoy ekan. Hamda demak, bu yerga kelganda Amerika alohida diqqat qilish kerak to'g'ri bo'ldi-da. Endi bo'lmasa, har qanday qonun chiqasimi, u ichidan teshib chiqaverdi bu narsalar. Agar bu o'zaklar, bu texniklar uzluksiz Amerikada chiqqan u yoqqa ketaversa, demak bu raqobatda Amerika turib qo'ydi. Bu qatim hamda o'xshamaydigan yeri Nvidia'ningki boshqa o'zaklarga cho'ng chek qo'yib Xitoylarga o'tkazmaslik, Xitoylarga sotmaslik to'g'risida yangidan qonun chiqadi. Ammo bu qonun bu yerdan chiqib bo'lguncha uningki boshlig'i Beijingga borib Xitoy bilan ziyoratda bo'ldi. Buningdan gumon qilganlar bo'ldi albatta. U endi Amerikadami buning qarta alayda o'zininki bir gumoni tug'ildi deb o'ylayman. Eng yaxshisi buningga bir gumon qilish kerak, buningga inchga muomala qilish kerak deb o'ylayman. Bo'lmasa qancha qonun chiqargan bilan bu narsalar uzluksiz Xitoyga berib turdi. Agar siz deganingizdek buningda turib qolsa, aqlda o'tadi degan gap hammadan o'tadi. Hamda Xitoyninki hozirgi Xitoy bilan Amerikaning o'tirisidagi savdo raqobatini kuchli bo'ladi. Xitoyning ba'zi mollariga 245% boj qo'yildi. Xitoymi Amerika bilan kelishim tuzish moyilligini bildirdi. Sizningcha Xitoy yana bir qatim Amerikani o'ynab aldab ketadi? 50% 50 dey buni. Bunda deyishimning sababi Amerikanınki hozirgi o'tgan qatimliq suhbatimizning davom sifatida so'zlay buni. O'xshashroq savolmi yoki temami o'tganda ozroq deyilgan. Amerika boshchiligidagi G'arbninki dunyoda putirab turishidagi oxirgi fursatlar kelyapti hozir Amerikaga. Trumpninki bu qatimlikki tamojna urushi, tamojna beji urushi ya G'arbni qutuldirdi, ya Xitoyni o'ttirga chiqirdigan bir ish bo'ldi. Xitoy o'ttirga ma'qul shaklda chiqolmaydi. Ammo Amerikaninki demokratiyasiningki afzalligi ham kamchiligi 4 yildan keyin saylan bo'ladi. Saylamda demokratlar chiqib qolsa, ehtimol xuddi 2020-yilda Trumpninki nurg'unlagan Xitoyga qarshi tadbirlarni Biden birinchi kunda baqo qilib o'tgandek, yana bir saydandan biz chiqib, demokratlardan biz chiqib, buni baqo qilib o'tish mumkin. Ammo Xitoynikida degan vaqtda Xitoyninki kompartiyasiningki jumladan Xitoy hukumatiningki birdan-bir dushmani Amerika. Aniq bu. Uni Amerikalik e'tirof qilsin, qilmasin, yo bilmaslik selib olsin, Xitoyning seni o'ltirman degani aniq hozir Amerika hozir. Diqqat qilmaydi hozir. Bu bir. Ikkinchisi bu qitimlik tamojna urushida agar Amerika 4 yil ichida intayin tezlikda nurg'unlagan ochqish sanoatlarini, masalan,
çoğun maşinsazlık sanatlarını, energiya sanatlarını ve cümleden hazır çıkıvatkan şu nemisi quyosh energiyasi, shamol energiyasi qatorliq sohalarni texnik asli Amerikanınki. Xitoy buni o'g'irlab ekitib, buning bilan bu quyosh energiyasi taxtallarini va boshqa shamoldurg'ichlarni ishlab chiqarib, dunyoni setib, dunyoni qoplab etdi. Mushundaq ochqishliq harbiy san'at qatorliq uning ustiga masxirlikleri Amerikanınki harbiy san'atininki ba'zi zapchaslari Xitoydan keladi, Xitoyning ba'zilari Amerikadan keladi. Bu qadar chirmishib ketgan. Demek muşning hammasida Amerika o'zininki mustaqillik bilan o'zininki bu san'atlarni qaytadan qurib chiqmasa, Amerikada Xitoyga yana nima qilgan bo'lgan bo'ldi, yengilgan bo'ldi. Endi uchinchisi bu yerda arısaldilikqa yoki yapsam pishami, ko'msam pishami deyishga yo'l yo'q, vaqtmi yo'q. Amerikanınki pichoq keketiki tanglandi hozir. Xitoyning xanjiri Amerikaning kekedikida. Buni bilsin, bilmasin. Amerika kessa dunyo ketadi. Dunyo kessa Xitoyning kuni tug'ilgan bo'ladi. Buning uchun Amerikaningki mushu tamojnik urushida boshlangan siyosatni davomlashtirib, radikal siyosatlar qo'llanilmasa, Amerikaning kuni tez. Qanday radikal siyosatlar desa, birinchisi hattoki Xitoy bilan barliq diplomatiyani uzish kerak Amerika. Barliq Xitoyninki jasuslar hammasini to'liq tozalanish kerak. Hatto Amerikalik Xitoy ishlaganlar to'liq tozalanish kerak. Xitoyga berilgan o'quvchilar berilgan barliq viza to'xtatish kerak. Xitoyga chiqarilgan import va eksportning hammasi qattiq tekshirishni o'tash kerak. Har qanday bir korporatsiyaninki va shtatlik hukumatlarninki Amerikaning bir chataq narsa federal siyosati shtatlarda va yerlik o'rinlarda ishlamay qoladi. Shtatlar federal hukumatning qoidasiga xilof holda Xitoy bilan savdo qilaverdi. Bular qattiq jazolanish kerak. Bu amaliyot Amerikaninki cho'ng bir qonuniy bir jihatdagi bir sistemlik o'zgarish talab qilgan narsa bu. Mushundaq bo'lmasa Xitoyni to'sab qolib bo'lmaydi. Xitoyni gap bilan, diplomatiya bilan yoki uning va'dasiga ishlanib turib yengil olmaydi, mumkin emas. Yadro qurol ishlatishning hojati yo'q. Mush sovet qurolining o'zilla Xitoyni vayron qilishga intayin unumli bir rol o'ynaydi. Anandan keyin Amerika haqiqiy turda texe dushman hukumini tushunish kerak. Karl Schmittning bir kitobi bor, siyosatning ta'biri deydigan. Shu kitobda siyosatninki tubki ta'biri do'st bilan dushman o'rtasidagi farqni ayirmoq lozim deydi. Buning da'vatgan gapi so'zdan degan gapi necha ming yillar ilgari. Shuning bilan u yana bir narsani deydi. Siyosat madara qilish san'ati emas, siyosat qaror berish san'ati deydi. G'arb siyosatiga hozirgi bo'layotgan nurg'un masalalarning ichidagi gapchiq, harakat oz. Harakat bo'lsa-mu qaror oz, ochqishliq, radikal hayotni qutqizadigan qaror lozim. Qaror bermek lazım. Bunun için intayin kuchli bir qaror orqali G'arbning hozirgi halokat ketayotgan nuqtasini qayta oqisiga yondirish kerak. Bu yerda Xitoyning bir chataq yeri nima degan vaqtda Xitoyning qarori 8 odamning qo'lidan o'tirib chiqarildi. Hech kim to'sanmaydi buni. Bu Xitoyninki bu qadar yo'g'inab ketishning nimasi qaror qilish mexanizmi yuksak darajada markazlashgan. Demokratiya yo'q. Ammo G'arbda demokratiya deganimiz bilan nurg'unlagan ahvollarda bu demokratiya uzoq so'zilgan baş oxir chiqib talash tortishga yo'l ochib berib, ochqishlik vaqtda ochqishlik qarorni xuddi urushga o'xshaydi bu. Urush vaqtida ba'zi joyda qo'mondan kuchli qaror qilish kerak. U yerda qo'yib uning gapini anglab boqadigan, buning gapini anglab boqadigan vaqt bo'lmaydi. Ham qo'mondanninki eng oliy fazilati ham vazifasi ochqishlik vaqtda shu o'zining xalqini qo'g'daydigan ishqa ochqishlik qarorlarni bera oladigan odamni qo'mondan deymiz biz. Trump hozir shu xil holatda butun bir insoniyatninki kutayotgan bir narsa o'tirib chiqyotdi. Mening bu gap deyishim sababi Amerika hozircha Xitoyni strategik dushman deb aniq dushman atalg'usini ishlatmadi. Strategik raqobatchi, strategik hammasi quruq gap. Xitoy Amerikaninki dushmani. E'tirof qilma. U bizning emas, bizning dushmanimiz emas. Amerikaning, hatto insoniyatninki dushmani. Bu narsani Amerikaninki siyosatida, Amerikaninki barliq tashviqotida, Amerikaninki barliq mediasida, Amerikaning barliq butun ma'rif sohalarining hammasida bu xil dushman atalg'isi singdirilmaydi ekan, Xitoyni yengmek oson bo'lmaydi. Chunki Xitoy buni o'zining xalqiga singdirib bo'ldi. Amerikani dushman qilib bo'ldi allburun.
Muşundaq bir qo'rqinchli 100 milliondan ortiq aşırı fanatik partiya a'zosi bor, qo'rqinchli bir ideologiyaga bir davlatni quruq gap bilan yengil olmaydi. Anandan keyin agar dushman degandan keyin Amerika uchun oldin oson bir yo'l bor. Ya'ni dushmanning dushmani mening do'stim bo'ldi. Kimlar bo'ladi bu degan vaqtda biz Uyg'urlar, Sharq Turkiston yoki Tayvan, bu yerda Tibetliklar, Hong Kong bularni yordam berish kerak. Amerika hozirgacha bizlarga haqiqiy yordam bermay keldi. Nima uchun? Xitoyning dushman deyilmadi. Shuning uchun Xitoyning dushmanini do'st deb qarayolmadi. Bizga haqiqiy yordam bermadi. Hamda Amerikaning beshiga bu qadar eg'ir kun tushgan vaqtida, bu qadar hayot mamati qil usti qilayotgan vaqtning o'zida Sharq Turkiston xalqininki jonijon manfaati Amerikaning manfaatiga zich bog'langan bo'ladi. Nima uchun? Chunki bizning dushmanimiz o'rtaq bo'lgan bo'ladi. Bizning emas, butun insoniyatning dushmani o'rtaq bo'lgan bo'ldi. Hozir bizga yordam berilmasa, keyingi yordamning hammasi lozima bo'lmaydi. O'lgandan keyin yasini qo'ygandek ish bo'ldi. Hozir bizga Amerika hukumatiningki intayin halqiliq, ochqishliq va keraklik yordami lozim bo'lgan bo'ldi. Bu hargizmi bu boshqa maqsad uchun emas, balki o'rtaq dushmanga o'rtaq qarshi turish. Do'stlar dushman arilgan vaqtida u chaqda nurg'un ishlarni hal qilish, hatto shundayki jangninki strategiyasida do'stlar dushmanni aniq ariyalashning o'zimi ba'zi chaqlarda yerim g'albiga vakillik qiladi. So'zim tugadi. Rahmat. Amaliyotda bu do'stlar dushmanni ayirish pek aqlli hukm. Agar siz degandek to'g'ri yo'lni tanlay olsa, haqiqatan biz hozir Amerikaga eng yaqin do'st bo'la olamiz. Qutqazg'uchi va ba'zi narsalarni hatto Amerikaning odamlari to'g'ri tushunolmaydigan, bilolmaydigan. Chunki necha ming yillik dushmanimiz oldida Amerikaning faqat necha yillik dushmani hozir bo'ladi. Necha 10 yillik deylik. Bizning bo'lsa necha ming yillik dushmanimiz. Biz ularni texim yaxshi tushunamiz. Endi bu mening buningda deganim kelishim deb bir gap hozir o'tirib chiqyapti. Trumpni davomli biz kelishim tuzish oldida turibmiz deydi. Mening ansiraydigani bu kelishim degan bir narsa Xitoyningki o'rniga o'tgandan keyin bu boshqa narsaga aylanib ketadi. Kelishim tuzdi bo'ldi, Xitoy yangdi degan gap. Shunga endi bu kelishim tuzilmagan bo'lsa, yana bu shunday qattiq mengivergan bo'lsa deb o'ylaymiz. Undan keyin bu Amerikaningki o'zininki atrofidagi boshqalarni ittifoqlashtirib oxirgi kuchini Xitoy qaratayotganimi o'tirga chiqyapti. Agar o'ylaganimiz to'g'ri bo'lsa, Yevropani, masalan, Italiyaning bosh ministri keldi va Xitoyning atrofidagi davlatlarni o'ziga tortyapti. Dushmanni faqat Xitoy deb qarayapti. Garchi demagani bilan, lekin uningki dushmanligini bilyapti deb o'yladik. Endi undan sirt bu iqtisodiy tirkishishdan sirt hamda Amerikaningki davlat mudofaa sekretari Texas Xitoyningki Panama kanalining ostida bir tunnel qazganligini va uningda antena borligini buning hargizmi to'g'ri niyatdan derak bermaydiganini va Xitoyning Panama kanalidagi kontrolligiga yo'l qo'ymaydiganligini dedi. Sizcha Amerika biz ko'rgan Xitoyni to'liq ko'ralatadimi? Buning oldida dedik, Amerika bilinmay qolishi mumkin deb javob berib qoldingiz. Amerika biladi, ammo Amerikaning murakkab bir mozaik bir davlat, bu uni işte nurg'ulagan manfaat guruhlari bor. Ikki cho'ng partiya bor deymiz. Uning ikki cho'ng partiyaning ichidami nurg'ulagan Xitoyparast va Xitoyga qarshilar bor. Ammo yaxshi yeri Amerikaning hozirgi Trumpning kompaniyaning ichidagi odamlarning ichida Xitoyga qarshi bo'lgan sada asosan yuqori o'rinda turdi. Endi Panamaning gapi kelayli. Xitoyningki Panamaninki kontrollik qilishdagi maqsadlariningki noqulaldiki bu yerda Panamaningki aplik bir o'tash yo'li bo'lib, bu ikki okeanni tutashtirgan o'tash yo'li qatnashni zo'r darajada qisqartib, sarfiyatni azaytadigan bunda ishligi hammadan biladi. Panamani Jim Carter qaytarib bergan. Panamani qurgan odam Amerika. Shunga Amerikalikninki Panama biz agar boshqarmasang, biz o'zimiz boshqaramiz deyishning sababimi butunlay xalqaro qonunga yoki axloqqa yotib ketadigan ish emas. Chunki qo'g'uvchi Amerika bu yerda Panamaliklar faqatla o'tinib o'zing boshqar desa Panamaliklar boshqaranmadi. Bu endi yomon cho'ng jihatdan qarasak, kichik davlatlar Amerika bilan Xitoyda iborat tanlashning ostida ba'zilari uslublar va O'rta Osiyo davlatlariga o'xshash uslub bilan Xitoy bilan Amerikani bir-biriga sabqab turib foydalanaman deydi. Oxirsida bu yerda foydani Xitoyga ketadi hozir.
Endi Panama'daki devletlerde endi hozir chiqqan bir hokimiyat beshidagi davlatninki beshidagi bir 10 odamni Xitoy qo'lga kirgizib olsa, butun bir davlatninki barliq siyosat belgilaydigan mexanizmni kontrol qilib bo'ldi deyishga bo'ladi. 10 odamni kontrol qilmoq Xitoydagi bir davlat uchun bek oson ish bu. Endi Amerika davlat mudofaa ministrining degan gapidagi Panamaning ostidagi bu tonelning qizg'anligi xabarlarda chiqyotidi. Endi uning degan gapida asosligi Panama kanalini kontrol qilish orqali Xitoy aşı rayonidagi g'oyat zo'r darajadagi kuzatish sistemasini o'ttirib qo'yyotidi deyilyapti. Uning ustiga Xitoyninki hozirgi shu bir yo'l bir balvoq bu qurilishlarning eng chong bir alohidaligi strategik portlarni va strategik o'tang yo'llarni va o'tang dengiz yo'llari va quruqlik yo'llaridagi ochqishliq o'rinlarga mablag' silish. Buning bir tarafdan qarmoqqa iqtisodiyot yordam berganda qilgan bilan tegidan qarsak buningki kelgusini ko'zlagan bir harbiy bir strategik bir maqsad var bu yerda. Ya'ni Xitoyninki kelgusida ashani harbiy baza qilish mumkinchiligi bor bo'ladi. Xitoy buni aldirab bildirmaydi hozir. Hamma ishni tutib, ash davlatlar to'liq kontrollik elinib bo'lgandan keyin, Amerikaning og'zi ichilmas bo'lib bo'lgandan keyin, buning hozir og'zi faqat Amerika hozir. Yevropa hozir Amerika bilan bulaqmi Yevropa birligi Amerika bilan qarshilashyapti hozir. Xitoyga mujmal pozitsiya tutyapti. Faqat Italiyaninki Milani u ishni qilgan bilan qolganlarning hammasi hattoki masxirlik yeri Amerika bilan Yevropa birlik o'tirishga to'qinish hozir Amerikaninki Yevropa birligida kunsiri amaldan qilayotgan fikr erkinligini qo'g'dash bo'lyapti. Bu qo'rqinchli bir ahvol. Amerika Yevropa birligining fikr erkinligini o'zining savdo munosabatlarininki birinchi kelishimdagi so'zlashadigan tema qilyapti. Masxirlik, bu masxir ichinishlik gap bu. To'g'ri. Yetim qaytib kelsak, demak Amerikaninki ittifoqdoshlarininki-mu Xitoyni dushman deb qaraydigan nimasi bo'lmayotdi hozir. Kanadaninki ma prezidentlik saylamida chiqayotgan, yana birisi dedi-ku, "Men Xitoy bizning cho'ng bu deb qo'yapti." Fursat parastlik qilyapti. Huquq chiqsin Xitoy setadi. Demak, Amerika qo'rqinchli darajada yolg'iz qilish xavfi bor hozir. Xitoyning oldida. Ammo yana boshqa masalan Yaponiya deymiz, yana boshqa Amerikaninki an'anaviy sheriklari va ittifoqdoshlari Amerikaning yanada hozir Xitoyning tahdidini his qiladi. Endi Panamaga kelsak, demak Panama faqatla bu yerdagi bir nima sinoq nuqtasi bu. Agar Amerika Panamani qo'ldan berib qo'ysa, Panama orqali Panamaning qoplaydigan rayonlar Osiyo bilan Latin Amerikasi iborat ikki cho'ng quruqlikni nim qiladigan bir cho'ng bir o'tang yo'l bu. Unda bo'lgan vaqtida Atlantika okean va Tinch okean qatorliqlar g'oyat zo'r rayonda Xitoyning kuzatish sistemasi qurilib qolmay, kelgusida Xitoyningki dengiz nuqtasidan o'zining hukmronligini tiklashni iborat g'oyat zo'r bir qarniyatiga yo'l ochilgan bo'ldi. Shuning uchun Amerika Panamaga qattiq besim tushirib, endi yaxshi yeri Panama Xitoy bilan bir yo'l bir balboq to'g'risidagi to'xtamini bekor qildi hozir. Endi Amerikaning u yerda har vaqt turishi yoki uni har vaqt kuzatib turishi intan muhim bo'lgan bo'ldi. Bo'lmasa, umi bir saylan bo'lib chiqib ketib, yana biz chiqib qolib qolsa, umi davlatni setaveradigan gap. Hozirgi davlat, hozirgi dunyoda qo'rqinchli bir ahvol. Devletni setish moda bo'layotdi hozir. Devletni sotquchilar jazolanmayotdi, ham nomusmi qilinmaydi. Bu qo'rqinchli bir siyosat jihatdagi bir ko'rilib boqmagan bir holatga ketyapmiz hozir biz. Shuning uchun gapimni yig'sam, Amerikaninki Panama haqidagi maydoni bek ochqishli maydon bu. Bu Xitoyninki Latin Amerikasini orqali Amerikani qo'rshash va Amerikani yolg'iz qoldirish din iborat suiqasdni bitchit qilishda muhim rol o'ynadi. Uning ustiga bilamiz, Amerikani vayron qilayotgan fentanyl deganninki kelish manbasi Xitoy va uningki kirish manbasi Meksika. Xitoyning Meksikadagi zararli chekimlik kartellar bilan bo'lgan munosabati bak qo'yuq. Xitoy vastallamay turib Amerika zarba beryapti. Har tarafdan. Shunga Panamaninki qo'ldan ketishi Amerika uchun Panamaning emas, oldi bilan Latin Amerika nurg'un rayonlarni qo'ldan ketish deb derak bo'ldi. Shuning uchun Amerika bunga qattiq turyapti. So'zim tugadi. Rahmat. Endi Amerika Xitoy bilan savdo urushi qilyapti desak to'g'ri bo'ldi, ammo harbiy jihatdanmi Xitoyga
Əzəldən dep baxmagan bir gapni qildi bular. Bu Xitoyninki bir harbiy şirkat emas, bir şirkatninki Sun'iy Emronninki suratini Yemendagi qurolli kuchga yetkazganini Amerika dastlabda bunaqa dushman xarakterli harakat bu deb bir ogohlantirish berdi. Ta hozirgacha Amerika anda deb baxmagan. Bu bir xil urush xarakterli bir xil harakat bo'ldi deganni o'tirib qo'ydi. Undan sirt Amerika Oqsaroyninki to'rbetida COVIDninki kelish manbasini Xitoydan keldi. Aşı laboratoriyadan qo'yib etildi deganni ochiq dedi. Buni ochiq dedi deganga ta hozirgacha hukumat tarafdan bunda demagan tekshiryapmiz, u dedi, bu dedi degan. Lekin Oqsaroy degani bu qat'iy o'xshamaydi. Demak, Amerika Xitoyning jinoyatini o'tirg'a tashildi hozir. Birisi harbiy jihatdan, yana birisi butun dunyo xalqi qilgan Xitoyning jinoyatini o'tirg'a tashildi va buning ichida o'zininki shu chog'dagi Fauci degan doktornimi bu Xitoyninki jinoyatini yepishga uringan va bu nimaninki yuqumning oldini olish jarayonida xato tadbirlarni o'tirib qo'ygan Amerikaliklarniki huquqiy daxl tarz yetkazgan degannimi o'tirib qo'ydi. Demak, bu yerdagi Xitoy bilan xuddi siz deyotgan o'zining davlatining manfaatini setish degan bu ishlarni o'tirg'a yeyotdi. Demak, Amerikaning irodasi aniq kuchli o'tirg'ida ko'rinyotdi. Bu bir yaxshi tarafi deb o'ylaymiz. Bularni bu COVIDga kelganda agar COVIDninki mush ishi bilan dunyodagi boshqa davlatlarni atrofiga yig'olsa, bu Xitoylarga eng chong zarar bo'ldi. Va yoki buni Amerika meningcha bu Xitoy bilan bo'lgan savdo kelishimda bir kozir qilib ishlatishi mumkin. Endi buning qayoqqa taraqqiy qilganini bilmaymiz, lekin siz deganingizdek dushmanni dushman deb tunib, hech qanday yo'l bermagan chog'da uningdan g'alaba keladi. Hozir mushu ikki nuqtada men Xo'tisliq yordam bergani deyilyapti, u to'g'ri to'xtalmayman. U gumonlanadigan ish emas. Xitoy yordam berib Xo'tislar u dengizdagi o'rnini belgilab beryapti deymizga. U turib tursin, COVID bek muhimda mana bu. Bu menimcha COVIDninki Amerika biladi. Amerika burun 2019dan tortib nerdan kelayotganligida to'g'risida biladi deganim Amerikaninki xilma-xil sharhlashning ichidagi bir sharhlashni o'zi Xitoyning qasddan taqatgan o'tgan qatim deyishdi-ku bu vaqt aslan. Qasddan taqitib dunyoda g'oyasir qalamqanchiq chiqarib global bir kontrollikni barliq keltirishning siniqini qildi deb xarakterladik-ku buni. Shuni davomsiz bilgan desak, hamda buningki ya'ni 5-6 yildan keyin qayta o'tirib chiqishning sababi hozir Amerika xalqi uchun haqiqiy Xitoyni to'ntishdan iborat bir tashviqotga ehtiyojli bo'lyapti. Bunda bir tashviqotda Amerika faqat rostini debla, yolg'on to'qishni hojat yo'q, faqat rostini debla COVIDning Xitoy tarafidan haqiqatan o'tirg'a qo'yib berilganligini desinlar, xalqninki bu COVID haqidagi texet asar yo'qolmagan xalqninki Xitoyga bo'lgan qarshida o'zgarish bak tez va radikal bo'ladi. Bu jihatdan buningki tashviqot unumi bak chong bo'ladi. Ammo mening faqat andish qildiganim COVIDning oqisida bak qor kuch bor. Qiyos qilinmagan darajada qor kuch bor. Men buni ichkirlab kirib ketmay buningga. Buningki qanchalik darajada Amerika mengib turib buni ochidi degan gap keladi bu yerda. Menimcha jiq ocholmaydi. Faqat bu yerda o'zi degan maqsad bo'yicha Fauci'dek yoki boshqa bir necha Amerika amaldorlari qarta qonuniy tekshirishni ilib berib, shuning bilan kifoyalanish mumkin. Ammo buning zo'r ahamiyati men hozirgi tamojni beji urushi bo'lgan vaqtida yerda nurg'ulagan xalqninki Amerikaga bo'lgan qarshiligi, bularga Trump hukumatiga bo'lgan qarshiligi eshib, malbas o'rlaydi-da ba'zininki. Taki Amerika misol deylik, televizor shirkati Xitoyda hamma narsa nima qilgan bo'lsa, import qilgan bo'lsa, endi uni o'zi ishlab chiqarishda ozroq vaqt ketgan bu yerga. 1-2 yil vaqt ketgan mush orliqda Xitoyninki televizor ilishga majbur bo'lib qolganliginki Amerika hukumatiga bo'lgan qarshilik ashidamda. Xalqninki u cho'ng bir davlatning manfaati u degan narsa ko'pincha xalqninki chatqi yo'q.
Onun o'ylaydigani yanchuk pul bo'lapmi, yanchuk bek chiqib ketayotgan pul paxallıqqa butun g'arbda uzluksiz davomlashayotgan hozirgi vaqtning o'zida bu ma'lum darajada ijtimoiy qalamqonchilik keltirib chiqarish mumkin. Hatto bu ijtimoiy qalamqonchilik Xitoymi o'ynaydi. Ammo Xitoydami ijtimoiy qalamqonchilik kelib chiqadi. Bu Amerikada bo'ladigan ish emas. Hozir yil ham chiqishga boshladi Xitoyda. Nurg'ulg'an zavod korxonalar taqilib, To'g'ri. Xitoyning o'qaydigini agar Trumpninki mushtimisi 3-4 yil davomlasha olsa, mush tarzda Xitoyda g'oyat zo'r ijtimoiy qalamqonchilik chiqadi. Chunki och qolgan vaqtda chunki Xitoyda 1 milliard odam och, yalang'och yashayapti taxi. Xitoyning bizga ko'rsatayotgani, Xitoy tashviqotning dunyoning ko'zini bo'yayotgani, heliqi Chongqing, Shanxay, Beijing bo'lgan bilan Xitoyda sizlar biz bilamiz obdan milliardlagan 1 milliondagi odam yoki necha 100 millionlagan odam buguni bo'lsa ertasi yo'q yashayotdi. Endi hozir g'oyat zo'r ishsizlik kelib chiqsa, mol besilib qolsa va jamiyatda boylik bilan, ya'ni Xitoydagi 10% odamninki kontrol qilayotgan boyligi 70% ga yiqilishi Xitoyninki, Amerikaniki yaqinroq. Demak, boylik bilan kambag'allik o'rtasidagi farq g'oyat zo'r darajada radikallashib ketgan Xitoyda. Bunda bo'lgan vaqtda Xitoy xalqi och zirillikda qolgan, ko'zi yetmaydigan, ham uning bilan hisoblashmaydigan bo'lgan vaqtida har bir Xitoy bir pichoqqa aylandi. Kommunistik partiya buni hamda hammani o'qitish qandaki, lekin aldirab buni besib turolmaydi. Bu yana besib ayadan chiqadi, u yana besib mayadan chiqadi. Xitoy buni biladi. Shunga Xitoy cheqirib ketib o'tishining sababi, agar bu uzoqroq davomlashib qolib qolsa, Amerikada az to'la egizpaslik bo'lgan bilan Amerika o'zini o'ngshab, o'zining sanoatini tizlik asliga keltiradigan qudrati bor Amerikaniki. Uning ustiga Amerika dunyodagi bozorning yerimda ko'pragini egallaydigan yer. Amerika g'oyat zo'r bozor bu. To'g'ri. Bu bozorninki o'zi qamdash o'zi qamdasimi g'oyat zo'r bir iliqi. O'ziga tayinish xarakteri chiqsimi, u Amerikaning shirkatlari yoki yangidan barliq kelgan sanoatlari ya'ni jenibi ketadi, ammo Xitoy unda qilolmaydi. Chunki Xitoyninki nurg'un nimalari, Xitoyning mollari Amerikaning bozoriga ehtiyojli. To'g'ri. Amerikaning mollari Xitoyga o qadar ehtiyojli emas. Shunga cho'ng ziyon tortadi, eng oxirsida Xitoy bo'ladi bu yerda. Bo'lapmi Xitoy xalqi eng og'ir azob tortadi. Shuning bilan bularni Xitoy qanday qilish kerak? Ya och qo'yib o'ltirdi yoki qurollar tutalandi. Hamma qilish mumkin. Xitoy hozir g'aljilik qiladi buni. Ammo jiroqda elib ketgan vaqtida gapimni yig'sam, bu savdo urushi mohiyatda Xitoyni urush qilmay turib, tunjuqtirib vayron qilishdagi intayin unumlik yo'llarning birisi. Buningdagi gap nima degan vaqtda bo'shashmaslik, hech qanday tavranmaslik. Xitoy dedi-ku, oxir adoqqish erishimiz dedi-ku. Vaqtga to'shni tukkicha adoqqishni yo'l qo'yib baqsin. Xitoyning g'izg'az o'dik bo'ldi. Gap nima desa, Amerikaninki irodasiga bog'liq. To'g'ri. Xitoy chiqira berdi. Xitoy uni buni qilib propoz qilib, baqadi, uni qilib baqadi, lekin uzoqqa bormaydi. To'g'ri. Elitin yo'q bu Xitoyniki chidamaganlik o'tirib chiqyapti. Masalan, Xitoy o'zi dedi, boshqatim agar Amerika mush bo'yicha davomlashtirsa 20 million odam ishsiz qoladi ekan. Endi buningga amal qilish uchun bular oliy maktabni bittirganlar, bular yangi bittirganlarga ish chiqmagandan keyin bularni yurtiga qaytib, shu yerdan to'van kafolat pul elish iborat bir narsani yo'l qo'yibdi. Buningki faqat yurtga qaytgan vaqtida shu yerda ola oladi ekan. O'zi o'qigan yerdan ola olmaydi ekan. Demak, xuddi ayni chog'dagi Mozdon o'zining huquqini tutib turish uchun xalqlarni, yoshlarni taqqa chiqish, tuvanga tushishga zo'rlaganga o'xshash, hozir Xitoylarni dal shundan ansiradi. Xuddi siz deganingizdek, Xitoylar Amerikaning bozoriga tayinib qolgani uchun mushning bilan qo'llashi mumkin. Gap faqat Amerikaning irodasida. Endi kelishim bir gapni qistirib o'tay, muhim bir gapni o'tirib qo'ydingiz. Amaliyotda bu avoylikqa to'qinish nuqtalarini tarqatlashtirish deb tushunish bo'ldi. Ya'ni bu yoshlar cho'ng shaharlarga qashataq chiqarib deb qarab, Xitoy bundan qo'rqib, bularning gelini yerlik o'rinlarga bog'lab qo'yish orqali ularni yerlik o'rinlarni kontrol qilish. Xuddi ma Uyg'urlarni Xitoylar yerlik aholilar komiteti degandek nimalik bog'lab qo'yib boshqargan-ku, o'xshash gap bu. Xitoyning qilayotgani Uyg'urlarni qanday boshqargan bo'lsa, hozir o'zining Xitoyni shu nimasi boshqarib, hattoki Xitoylar eg'irlashgan vaqtida Xitoy fuqarolari uchun lagerlarni qurishni ayonmaydi. Xitoy Kommunistik partiyasi o'zini qutuldirib, chunki buning jinoyati haddi hisobsiz, cheksiz.
Xitoy kommunistlarga javob berolmaydi, bir kun sotqa tortilib qolsa. Buning uchunchi degan vaqtida o'zining xalqini qirish uchun hozir dunyo Uyg'urlarni yoki Xitoylar Uyg'urlar qirilgan vaqtida mit qilib qo'ymaydi-ku. Hamda o'zining beshiga kelib qolsa, Xitoy o'xshash. Hatto zo'r tepilsa, uningdan vahshiy usulni qo'llanadi. Chunki kommunistlarningki tarixdan beri hech qanday bir odamga, hatto o'zining kommunistga rahm shafqat qilayotgan yeri yo'q. Bu intayin mudhish bir qora bir ideologiya ustiga qurilgan bir xil bid'at ideologiya bu kommunizm degan. Shunga kelgusida Xitoyningki uning ustiga bir qo'rqinchli tarafi Xitoyda bunda muassasalar va tajribalar ham o'rnatildi, ham yakunlanib bo'lindi. Demakchi o'g'lim Xitoydagi hozirgi kuch sistemasi Xitoy aholilarini to'liq kontrol qilishga yetib oshadi hozir. Bu jihatda elib o'tgan vaqtda kelgushdagi Xitoyning ahvolida g'oyat zo'r darajada kontrol qiyg'isiz kollektiv umumyuzlik bir cho'ng bir inqilob xarakterlik bir nima portlab butun narsa pochaqni vayron qilinmaguncha agar yakka shakl chiqib qolib qolsa, ma'lum dar chiqib qolib qolsa, Xitoy bostiradi. Lekin shuning bilan bir vaqtda hamda yana shu gapni deyman, g'arb davlatlarininki Xitoyga qarshi kuchlarninki hammani qo'llashdan iborat tarixiy bir majburiyati keldi hamda. Biz shunga ichida. Rahmat. Cumhur Reisimiz Memnunullah efendim, sizning vaqtingiz ko'pdan ko'p rahmat. Nurg'un narsalarni oydin qilib oldik. Hamda biz uchrayotgan irqiy qirg'inchilik. Irqiy qirg'inchilikni unutildiryotdi Xitoylar. Biz ham unutib ketyapmiz. Ammo ba'zi Xitoyning g'olibchilari bu irqiy qirg'inchilikni suyuldiryotdi har xil shaklda. Shunga biz bu temada davomli aql deymiz. O'tirg'i chiqib bir narsani tashlasalam da'vo qilyotdi, zulmni olyotdi deblar biz agashgandan ko'ra agar irqiy qirg'inchilikni suyuqlantiradigan uchurlarni ko'rganimizda bo'lsa, uningga qarata alayda ehtiyot qilmasak, bizning beshimizga kelgan kunning Xitoylarning beshiga o'xshash kelyotdi, kelgandi deydigan narsalar orqali boshqa maqsadga yetmoqchi bo'lsa, u chog'da Uyg'urlarning irqiy qirg'inchilikqa milliy manfaatiga xiyonat qilgan bo'ldi. Bunda deganim to'rda men bir gapimizni davomlashtiring. Sizdan. Men oxirgi chiqirib men javob beraman. To'rda shunday narsalarni ko'rib qoldim men. Bu to'g'risida bugun vaqtimiz oz bo'lgandan keyin jiq gap qilolmaymiz. Xuddi bu bizningki yig'ilish lagerlariga Uyg'urlar bilan Xitoylarni tankirganga o'xshash bir xil kayfiyat yaratilayotgan narsalarni ko'rib qoldim. Shuning qarta bu yerda deyapman. Bu irqiy qirg'inchilik faqat bizga shu zaminning egisi bo'lgan Uyg'ur, Qozoq qatorliq Türk xalqlariga qilinayotgan irqiy qirg'inchilik. Hargizmi Xitoyga emas. Bu yerda bir xil huquqni almashtirish o'yini o'ynatadi Xitoylar. Bu o'zininki idis tufaylidan Falung'um qilyotdi, Uyg'urg'um qilyotdi degan bir narsani o'tirib tashlanadi. Bu nihoyat xatarlik. Buni yana ayrim to'xtalamiz deb o'ylayman. Marhamat. Men buni bir gapni aytib qo'yay. Jiq ko'rinishdan xabarim yo'q. Faqat men gapingizdan meningki ikki nuqtani aytib qo'yay. Men qisqaligida. Birsi organ insonning ichki a'zo organlarini elib bilish haqida chiqqan vaqtida biz jiq sus keldik buningga. Hattoki davomli Falun Gongnikini oldi dedikda, hozir Xitoyda Falun Gongni asosan qanmidi. Qasimi ko'pinchisi taqib ostida yoki nimasida. Hatto uni ichki a'zolar elindi desakmi, Uyg'urlarniki silishtirgan vaqtda bo'lib biz o'tganda Washington DC o'tgan yil 11-oyda kelib bir dokladni anglagan vaqtimizda kunda ilinayotgan ichki a'zolar qo'rqinchli bir sonda bu yerda. To'g'ri. Shunda turib biz yana qarab o'tirib dötlik bilan buni shu Falun Gongnikini qilyapti degan gapga ishinib yakinib qilib o'ttirdik-da, ko'pinchimiz. Yana bir qismlarimiz buni nima Falun Gongnikini qilgan bo'lsa, u burungi gap hozir faqat va faqat lagerdagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq siz degandek Sharq Turkistonning egalligini qilyapti deyildi. Bu bir. Ikkinchisi bir Xitoyninki so'nlab qoldi, bu so'nlab qolganmi bo'lsin lagerga, uni ko'ptirab tashviq qilish irqiy qirg'inchilikdagi irqiy degan gapga osiylik qilishni bildirdi. To'g'ri. Bu xiyonat. Buning ustiga buni qilayotganlar ilgari mujmal harakatni qilishdan sir cho'ng bir gapni demay.
Xitoyga bo'lgan qarshiligini uzil kesil ifodalay turib, tuyuqsiz bu ishda aktiv rol o'ynashi insonni yana o'yga soladi. Bo'lapmi irqiy qirg'inchilikka irqiy degan gap bak muhim bu biz uchun. Bu bizga qartilgan, xuddi siz degandek, bizga qartilgan. Ya'ni Sharq Turkistondagi qadimgi Sharq Turkiston egisi bo'lgan qadimgi turk millatlariga shu yerning egisiga qartilganlar irqiy qirg'inchilik bu. Maqsad yerning egillarini yo'qotish orqali yerni egilib olish, o'zining egilib olganligini qonunlashtirish. Shu eng yomon oddiy tushundirsak, Xitoyninki bizga qartilgan irqiy qirg'inchiligininki maqsadi mana shu. Endi bu yerda suyuldirib yoki qaymoqtirish o'yinini o'ynab, Uyg'ur emas Xitoynimi bo'ldi deb bu yerdagi avoyliqi ziyonkashlik uchirg'uchilarni xuddi Xitoyning qaysi gapiga o'xshaydi desa, Xinjiang degan Uyg'urning emas, bu boshqa millatlarning qo'lida deganning bir xil boshqa bir xil varianti bu. Ya mayat ilib atgan Xitoyning bir xil tashviqotga o'xshaydigan bir gap bu. Bu yerda Uyg'urlar, qozoqlar o'ldirilmaydi, Xitoylar o'ldirilyapti emasmi? Demak, bu yerdagi eng asosiy nimamiz irqiy qirg'inchilik emas bu. Faqat Xitoy Kommunistik partiyasiningki butun Xitoy xalqi qilayotgan zulmiy deb Uyg'urlarningki davlatningki Sharq Turkiston davlatining egiligi yo'q chiqarilayotgan gap bu yerda. Gap yomon chiroyli, ammo bu gapning qavatlarini olsak, bu yerda bir chakana va bu yerda bir qor bir niyatni bayqaymiz bu yerda. Shunga gapingiz qaytib qo'ydiganimiz bunda teşviqatga Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizninki shagak bo'lishini va bunda teşviqatlarni kimning qilayotganligini, nima uchun qilayotganligini, bu insonlarning qachon chiqqanligini chet elga nima uchun chiqarilganligini, chet elga chiqqandan keyin nima ish qilayotganligini hammasini tekshirishni umid qilaman. Tasodifiy chiqib qolmaydi bular. Uning ustiga ko'pinchisi 2016 keyin chiqqanlar bular. Mush teşviqatni qilayotganlar. Men mushunchak deb qo'yay hozircha. Rahmat. Biz shunda bir irqiy qirg'inchilik uchrayotgan xalq bo'lishimiz bilan cho'qim siyosatni o'rganishimiz va aqlimizni ishlatishimiz kerak. Aqlni ishlatmayla haq nima desa shuning orqaga ergishib maqsad Xitoylar bizning kallamizni o'ynaydi. Biz bu oldida dedik, aqlni cho'qim ishlatishimiz kerak deb. Bugungi programmamiz vaqt tufaylidan mishada oxirlashdi. Sizga ko'p rahmat. Allah qabul. Rahmat. Aman bo'linglar. Xayr xo'sh. Tugudimi?